Nurafshon eski To'ytepaga kelganmiz. Umumiy maydoni 17 sotix, qurilish maydoni 9 sotix tashkil qiladigan ushbu xonadonni hozir sizlarga video обзор qilib beramiz. Oxirigacha ko'rsanglar, to'liq ma'lumotlarni bilib olsanglar bo'ladi. Darvozaxondan kirib kelishimiz bilan bizani mana shunaqangi usti yopilgan навесli joylarimiz kutib oladi. Chap tomonda bitta yotoqxona qoldirib ketilgan, ichida o'zini sanuzellari bilan. O'ng tomonda bitta mehmonxona, uni yonida bo'lsa alohida oshxona ham tashlab ketilgan. Asosiy binoyimizga keladigan bo'lsak, bu yoqda 3 ta xona joylashgan. Ichkariga kirganingizda to'g'rida bitta mehmonxona, uning yonida yotoqxona va narigi tomonda oshxonamiz joylashgan. Hovlini umumiy ko'rinishini ko'rib turibsizlar, o'rtoqlar. Bu uyimiz uy egalarini aynan o'zlari uchun qurilgan, shuning uchun ko'rishinglar mumkin, hamma narsaga alohida e'tibor bilan yondashilgan. Mana bu ko'rib turgan навес larning tagiga o'tiradigan tapchalarni rejalashtirsanglar bo'ladi. Bu yoqda o'zini alohida basseynlari ham bor. Mana bu yoqda odatiy holatda bir nechta ustunlar tushishi kerak edi, lekin dizaynda buni yaxlit qilib bitta firmadan ishlab ketishgan, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bu yerimiz uyimizning orqa tomonida joylashgan. Mana bu yoqda ko'rayotganingizdek o'ziga alohida ход qoldirilgan, bemalol alohida darvoza qo'ysanglar bo'ladi. 8 sotix maydon. Bu yoqga yana bir nechta uy tushirsanglar ham bo'ladi. Ko'chalarni ko'rishinglar mumkin, asfalt bo'lgan, kerakli hamma kommunikatsiyalar o'tkazilgan, ya'ni gaz, свет, suvlardan hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Yon atrofida bog'cha, maktab, kerakli hamma kommunikatsiyalar o'tkazilgan. Ana endi eng qiziq joyi, o'rtoqlar, bu uyimizga 127 ming so'rashyapti. To'liqligicha bunaqa narx bilmadim, lekin men to'g'risi hayron qoldim. Pastda telefon raqamlarini qoldiramiz, tez murojaat qilasizlar. Sizlar bilan uy ko'rdik bo'ldi, bizdan uzoqlashmanglar.